Xo'p, assalomu alaykum. Bugungi darsimizda o'sha va'da berilgan CRUD application yasashga qaror qilib ko'ramiz. Ya'ni create, read, update, delete metodlari orqali Flutter bilan birgalikda bog'laymiz. Birinchi navbatda Node.js application yasaymiz. Databazani, ya'ni MongoDB'ni ulagan holatda, undan keyin o'sha MongoDB'mizda Flutterdan turib qanday qilib ma'lumot jo'natishni ko'rib o'tamiz. Ana undan keyin shuni ko'rib o'tganlaringiz sizlarda ancha tushuncha bo'ladi, xudo xolasa. Bemalol sizlar ham CRUD application yasayverasizlar, sizlar bemalol delete qilasizlar, find qilasizlar, search qilolishlar ham mumkin. O'sha topgan tutgan yangi narsalarni ulashga harakat qilyapman. Iloji bo'lsa yangi narsa o'rgatishga harakat qilyapman. Shuning uchun ancha videolar orasi cho'zilib ketyapti. Bundan keyin xudo xolasa faqat yangi narsa bo'lishga harakat qilamiz sizlar bilan. Keling, bo'lsa boshlaymiz tezroq. Tezroq boshlashga harakat qilamiz, tugatishga, chunki cho'zilib ketishi mumkin ancha. Nimaga desanglar, birinchi navbatda Node.js application yasaymiz, undan keyin databazaga yo'llaymiz va undan keyin Flutter application yasashimiz mumkin. Xo'p, undan avval men bu tomondagi nimani ochib turaman. Shunchaki nima qilamiz? Bitta VS Code fayl, VS Code'imizni ochib, bitta faylimizni ochib olishimiz kerak. Xohlagan biror bir yangi fayl ochib olaylik. Misol uchun men new fayl ochib oldim. Buni ichiga kirdim. Buni ichiga kirgandan keyin birinchi navbatda sizlarda Node.js, MongoDB o'rnatilgan bo'lishi kerak. MongoDB uni o'rnatish haqida bitta chiroyli video qilib, kommentariyada yozib qo'yaman, o'shani ko'rib olinglar iltimos. Chunki hozir ancha vaqtimiz cho'zilib ketadi. Iloji bo'lsa boshqa keyingi safar MongoDB ni o'rnatish haqida to'liqroq video qilaman. Birinchi navbatda nima qilishimiz kerak? Express qilishimiz kerak. Express bitta chiziqcha va bitta nuqta tashlashimiz kerak. Bu nima qiladi? Express faylini, ya'ni Express proyektini kiritib beradi bizga va bizda app.js fayli bor va biz mana shu joyda to'liq o'sha applicationimizni yozishga harakat qilib ko'ramiz. Birinchi navbatda nima qilishimiz kerak? App.js bor, var men maslahat berardim mana bu var fayllarni consga aylantirib chiqishni, chunki cons o'sha o'zgarmas, ya'ni performance jihatdan baribir ta'sir qiladi tezroq ishlashga, shuning uchun men consga aylantirib qo'ydim. O'zingizlar xohlaysizlar bular. Endi nima qilaman? Menga qaranglar, e'tibor qilsalaring, Express'ning o'zida menda default tarzda users rootlarini kiritib bergan bo'ladi. Agar Node.js haqida ma'lumotlaring bo'lmasa, to'g'risi o'zim ham shu ma'lumotlarni ustozdan Abdulvohid ustozdan o'rganganman. Bemalol nimalarga kirib Node.js darslarini bemalol ko'rishlaring mumkin. Ya'ni bu joylarga tushunmay turgan bo'lsalaring, index.js va bizga bitta nima qilib bergan default tarzda ma'lumot kiritib bergan. Kelinglar, bugun biz shu users ma'lumotlarni saqlaydigan ismini saqlaylik, jobini va yoshini hamda descriptionini, ya'ni shu descriptionni saqlaydigan biror bir application qilib ko'rishga harakat qilamiz, lekin real application bo'ladi, ham MongoDB'ga ulangan bo'ladi. Endi nima qilamiz? Pastdan kelamiz, npm install, ya'ni biz mana bu proyektni ichida turgan holatda npm install deymiz, install va mongos deb yozamiz. Bu mongos nima? Mongos bu bizni applicationimiz bilan MongoDB'ni ulab beradigan bitta paket bu. Ya'ni express faylni ulab beradigan paket mongos va yana bizda nima keladi? Node.mon degan bitta application kerak bo'ladi, paket kerak bo'ladi. Bu paketni hozir tushuntirib ketaman va buni save qilamiz. Ya'ni Node.monni hozir emas, mongosni o'zini yuklab olaylikda. Mongosni yuklab olgandan keyin men sizlarga yana bitta o'sha paket aytaman, ya'ni Node.mon. U Node.monda dev nimaga saqlaymiz? Dev dependency saqlaymiz. Bu dev dependency nima? Productionga chiqmaydigan dependency, ya'ni faqatgina developerni o'zi ishlatadi degani bu. Ancha cho'zilib ketdi bu. Xo'p, mana bizda MongoDB o'rnatib oldi va bizda npm install deymiz. Npm install va bu tarzda o'rnatsak ham bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Endi biz nima deymiz? Node.mon. mana slash dash dash save and dev. Bossak biz mana bu package.json ga kirsak, mana bizda hozir MongoDB o'rnatdi va bizda hozir Node.mon o'rnatgandan keyin mana dev dependency ga tushdi. Qaranglar, hozir biz mana dev dependency yo'q edi, dev dependency ochdi, Node.mon qo'shib qo'ydi. Bu Node.mon hozir ko'rsatib beraman nimaligini. Node.mon shunday narsaki, qachonki biz dasturimiz biror bir o'zgartirish kirsak, o'sha zahoti o'zgartirib boradigan bir paket bu. Bizga yordam sifatida, helper sifatida xizmat qiladi. Bizda birinchi qiladigan ishimiz nima bo'ladi? App.js fayliga kiramiz. App.js faylidan biz mongosni chaqirib olishimiz kerak. Const nima deymiz? Mongos, ya'ni mongos ni chaqiramiz va buni require qilamiz. Require degani, ya'ni chaqirish. Require qilamiz nimani? Mongos. Mana qaranglar, o'zi o'rnatgan bo'lsalaring o'zi mongosni chiqarib beradi. Mongosni yuklab olganlaringdan keyin qaranglar, o'zi bitta app.use degani, app.use qisqa ma'lumot berib ketaman. App.use degani mana bu use application bo'ylab mana bu pezni ishlatgan degani va bu pezni mana bu tomondan yukladim degani, ya'ni mana bu
Qisqasi biz mana bu joyda qanday bir kod yozsak, hamma yozgan kodimiz bu tomonga tanaladi, ya'ni. Bo'ldi, shu narsani o'z bilan cheklantiraylik hozircha. Endi biz nima qilamiz? Mongoose, ya'ni database, database configuration deb yozamiz, ya'ni konfiguratsiya qismi. Databaseimiz ulandimi, yo'qmi, shuni tekshiramiz. Xo'p, birinchi navbatda nima qilishimiz kerak? Biz nima deyishimiz kerak? mongoose.connection.on, connection.on. Connection.on, ya'ni open deyishimiz mumkin yoki connect deyishimiz mumkin, farqi yo'q. Connection deb ko'ramiz, error yoki data kelishi mumkin bizga, error yoki data. Error yoki data shart emas, bizga shunchaki nima kelish kerak, callback ishlasin. Agar deymiz, ma'lumotimiz connection on bo'ladigan bo'lsa, nima desin bizga? console.log ga bizga nima desin? Database nima edi? Running successfully. Misol uchun yoki open it yoki created successfully deylik. Successfully. Ya'ni databaseimiz muvaffaqiyatli yaratildi. Aks holda bo'lsa-chi, ya'ni qanaqadir xato chiqsa databaseimizda, buni uchun qanday tekshiramiz? Disconnect deyishimiz mumkin yoki mayli disconnect deb turaylik. Disconnect deyishimiz mumkin. Database error. Database error deb yozaylikda bu tomonda. Shu bo'sh qoldiraylik. Qachonki endi biz npm start qilib ishlatishimizdan oldin, dasturimizni ishga tushirsak, databaseni tekshiradi. Endi birinchi navbatda nima qilishim kerak? package.json ichiga kirishim kerakda, uni ichidan script yozib qo'yishim kerak. Bu script juda ham oddiy narsa, ya'ni bu tomonda npm biror narsa, misol uchun men npm boshla deyishim mumkin. Boshla xunuk chiqadi. Mana misol uchun agar men boshla deb yozib qo'ysam, buni ichiga nodemon o'z yozib qo'yib pastda uzr adashib ketdim. Mana bu startni sizlar xolasalaring boshlaga, xolasalaring run yoki xolasalaring dev deb qo'yishlaring mumkin. Bu qisqasi buni anglatadi. Ya'ni npm bu tomonga nima yozgan bo'lsam, o'shani yozasiz. Masalan, npm run desam, mana bu faylni ishga tushiradi degani. Bu faylni ishga tushiradi degani nodemon bilan ishlaydi, avtomatik tarzda nima qiladi? Yangilab boradi. Kelinglar buni start qilaylik, boshlang qotirmaylarda. nodemon qiling va bizda kelib sinab ko'ramiz. Applicationimiz ishga tushdimi yo'qmi? npm start deb yozib ko'ramiz. Xo'p, kutamiz. Xato bor, chunki nimaga? Through the type error, the got type in function but middleware node.js application deyapti. Qanaqadir xato bor albatta. app.js ga kiramiz. Bir daqiqa vaqt beraman. Bizda xato bor edi, sintaks xato. Kelinglar o'shani ko'rsatib qo'yaman. Vaqtingizni olmaslik maqsadida men o'zim to'g'rilab qo'ydim. Birinchi navbatda connect qilishni unutibmiz, ya'ni MongoDB'ga avval ulash kerak, undan keyin tekshirish kerak. Shuning uchun nima qilamiz? MongoDB'ga ulash uchun mongos connect deb yozasizlar. Connectdan so'ng MongoDB 2 nuqta, ya'ni 2 nuqta keyin / localhost va users. Bu users nima? Agar MongoDB'da, ya'ni sizlarning databaselaringizda users degan collection yo'q bo'lsa, buni o'zi yaratadi. Bor bo'lsa, o'shanga qo'shadi, o'shani ishga tushiradi. Demak, menda o'sha yo'q yoki bor, qaraylik, database created successfully dedi. Undan keyin nima qilishimiz kerak? Disconnect yoki connectdan foydalanamiz qachonki ulangan deb aytadi. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Qachonki open bo'lganda bizga ko'rsatgan, qaraylik, mana open qilishimiz bilan database created successfully, ya'ni users degan faylga muvaffaqiyatli ulandi. Buni demak shirkatcha yozamiz. Mana bu faylni shu sintaksni esda qolasizlar va sizlar ham yozasizlar shuna qilib. Menimcha bo'ldi. Bizda applicationimiz, ya'ni databaseimiz muvaffaqiyatli ulandi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Rootlarimizni yozib chiqishimiz kerak. Rootlarga kiramiz. Uning uchun bizda o'zi express fayli avtomatik tarzda nima qilib beradi? Users faylini default qilib beradi. Shuning uchun biz undan nima qilishimiz kerak? Endi biz databaseimizga yozishimiz uchun modellab olishimiz kerak ma'lumotlar. Xuddi Flutterga o'xshab olganimizdek, Flutterda o'sha olishda modellagan, ko'rsatganimdek. Endi bunda ham shunchaki bitta models degan bitta fayl ochib olishim, models xato yozdim. Models degan bitta fayl ochib olishim mumkin. Buni ichida endi men nima qilishim mumkin? Misol uchun users.usersmodel.js qilishim mumkin. Farqi yo'q, men shundan nimaladim. Endi buning ichida nima qilishimiz kerak? Modellashimiz uchun biz bir daqiqa skema tuzib olishimiz kerak. Skema bu o'sha name, ya'ni qisqasi API'dagi ma'lumotga o'xshagan bir skema. Ya'ni nimasi bo'lsin, name bo'lsin, yoshi bo'lsin va title job bo'lsin. Shuning uchun nima qilamiz? Mongoose'ni chaqirib olishimiz kerak oldin. Mongoose'ni chaqirib, buni tenglashtirma require. Bu require o'zi tushunyapsizlar bemalol. Require degani chaqirishda Mongoose'ni chaqirgin deyapman. Bu tomondan Mongoose'ni chaqirgin. Mongoose'ni chaqirganingdan keyin bitta skema degan nima olgan? Misol uchun user skema yoki skema bo'lishi mumkin. User skema bo'lishi mumkin. User skemani nimaga tenglashtiramiz? User skemani mongoose'ning .skema ga tenglashtirishimiz mumkin.
Ana undan keyin bitta user schema degan o'zgaruvchi oldim. Oddiy o'zgaruvchi oldim va bu o'zgaruvchiga Mongo's ning schema degan bitta nimasi bor. Function yoki function qulaylik desak bo'ladi, mayli, farqi yo'q. Qulaylikni o'zlashtirib oldim. Ana undan keyin const deb yana bitta yangi user schema yoki mana buni schema deyaylik yoki user schema. Farqi yo'q. Mana buni schema deb qo'yaylik, chunki pastda user schema deb yozamiz, tushunarliroq bo'ladi. User schema deb yozdim. Yozdimda bunu tenglashtiraman new. Ya'ni bitta yangi skema ochaman. Bu user skemaga MongoDB ismi o'sha modellangan holatda, ya'ni MongoDB ismining ichidagi ma'lumotni yozib chiqamiz endi. Hozir tushunarli bo'ladi menimcha. Tepadagi skema degan o'zgaruvchini pastda nima qilyapman? New qilib ishlatyapman. Nima qilaman? Pastda skemani ishlatdim. Ana undan keyin nima qilish mumkin? Mana endi bu joyda bemalol bizni API'mizda qanday ma'lumotlar kelishini o'zlaring hal qilasizlar. Xolasalaring, misol uchun men yozdim, sizlar qo'shib ham kelishlaringiz mumkin. Misol uchun meni foydalanuvchining name bo'lsin. Name bo'lsin, mana bu tarzda ochamiz. Name foydalanuvchining, endi biz hozir bu yerda JavaScriptga oid narsa emas, MongoDB, ya'ni database bilan ishlayapmiz. Name'ini nima bo'lsin? Type qanday bo'lsin? Misol uchun type string bo'lsin. Bir daqiqa, nimadir bo'ldi. Hammasi joyida. Type type nima bo'lsin? Type string bo'lsin, ya'ni ismi string holatda kelsin deyapman. Ana undan keyin nima bo'lsin? Ya'ni biz buni kiritishimiz aniq bo'lsinmi? Ya'ni ixtiyoriy bo'lsinmi, required bo'lsinmi? Shuni belgilaymiz. Shuning uchun men required qildim. Ismi required bo'lsin, mayli. Chunki ismsiz qanaqa aniqlanishini bilmaymiz. Shuning uchun ismi required bo'lsin deb qo'ydim. Type name menimcha hammasi joyida. User schema dot bo'ldi. Endi nima qilamiz? Yana biz nima bo'lishi mumkin? Emailni olaylik. Mayli, kelinglar, qiziq narsa bo'lyapti hozir. Email.type string bo'lsin buni type. String bo'lsin-da, ya'ni talab qiladigan narsasi nima bo'lsin? Bu ham required bo'lsin, chunki bog'lanuvchimizga albatta email kerak bo'ladi. Required. Required, ya'ni sintaks to'g'ri yozilishi kerak. Bu database, ya'ni MongoDB'ni sintaksisi hisoblanadi. Required'ni true bo'lsam, demak menga required, ya'ni bunga kiritmasam qanaqadir xato bilan chiqaradi, ya'ni kiritgan degan kiritishga majburlaydi. Kelinglar, bo'ldi, endi bitta password. Password ham shart emas. Endi unga title ni olaylik, bo'ldi. Ko'p darsimiz cho'zilmasin. Title ni olaylik. Title ham shunday bo'lsin. Type string bo'lsin. Type string bo'lsin. Ana undan keyin required. Ya'ni hammasi required qilsak ham mayli. Hammasi, chunki bu o'sha shaxs haqida ma'lumotlar to'playadigan bitta API qursak ham bo'ladi. API quryapmiz shuning uchun. Nima qildik? Bizda skemamiz tayyor. Ya'ni foydalanuvchi name keladi, email keladi va title keladi. Kelinglar endi buni nima qilamiz? Narigi faylimizga olib o'tishimiz uchun model.export Model bu model.export nima degani? Shu yozilgan kodlarimizni boshqa faylda ham hali available, ya'ni ko'rinishi uchun, ya'ni yaroqli turishi uchun ishlata olishimiz uchun ishlatiladigan narsa mongos.model'ini nima qilamiz? Ya'ni nom beramiz. Nom berishimiz ham mumkin. Misol uchun user degan nom bilan nimani export qilyapman? User schema'ni. User schema'ni men nima qilyapman? Boshqa faylga export, ya'ni boshqa fayl ishlatsa tayyor qilib qo'yaman. Ana endi bu faylni qayerda ishlatamiz? Xolasa kontrol yozib kelinglar, bu safar kontrol yozmaylik, boshimizni qotirmaylikda. Bitta yangi roots o'zi ochib bilgan. Mana shu roots fayliga haliga hamma narsa konfigratsiyalarimizni terib chiqamiz. Birinchi navbatda nima qilamiz? Bo'ldi, uje deyarli tayyor bo'lib qoldi. Konsga ekran nima deymiz? Bitta yangi fayl ochamiz. Express ni yuklab olishimiz kerak. Express orqali API orqali, ya'ni server orqali turgizamiz. Shuning uchun kerak bo'ladi bu required. Hozir tushuntirib o'taman biz Express nimaligini. Agar bilmaganlar bo'lsa, Express ni yuklab olishimiz kerak. Express require Express. Express ni yuklab olaman. Va yana nima qilaman? Routerga nimani tenglashtiraman? Express ning routerini tenglashtiraman. Mana bu tarzda. Ana undan keyin const user deymanda, ya'ni users deymanda require. Endi shu joyda nima chaqiraman? Hozirga yozib qo'ygan skemamni chaqirsam bo'ldi. Chunki shu model orqali shu model ostida nima qilamiz? Ma'lumotlarni kiritib boramiz. 2 nuqta qilaman, ya'ni bitta fayldan chiqqan, undan keyin models fayliga kirgan, models faylining ichidagi user modelini ishlatgan, ya'ni mana bu modelsning ichidagi bu modelni chaqiryapman. Bo'ldi, bizda tayyor hamma narsa. Endi bemalol bizning metodlarimizni yozsak bo'ldi. Flutterda nima qilishimiz mumkin? Misol uchun metod yozishimiz mumkin shular. Bularni xato berganining sababi type error deyapti. Chunki hozir bu yerda nima qilmayapmiz? Mayli, o'chirib turaylik shu narsalarni hozir. Kelib yozib ketamiz. Birinchi nima qilamiz? Birinchi navbatda database qurish, ya'ni Flutterdan turib biror kasb kiritamiz, u databazamizga kelib tushun ta'minlash uchun bitta post method yoki create new data deb yozaman, ya'ni yangi data qurish uchun bitta nima ochyapman? Router ochyapman. Buning uchun qanday ishlatamiz? Router deymiz.
router.post post metodini amalga oshiramiz. Bu qayerga borsin? Shunchaki mana shu joyda tursin deyapman. Ana undan keyin nima qilishim mumkin? Ana undan keyin bitta nima keladi menga? Callback function keladi. Callback functionning ichida request keladi, response keladi. Buning ichida next kelishi mumkin. Mana nextni hozir ko'rsatmay turay. Request va response bu nima degani? Biz request tomonidan Flutterdan turib request jo'natganimizda data kelishi va biz Node.js'dan turib ma'lumotni yuborishimiz REST uchun REST ishlaydi. Shuning uchun bizga request va response kerak. Ya'ni so'rov va javob berish uchun request, so'rov uchun request, javob uchun response ishlatiladi. Ana uningki yangi bitta data baza kiritishimiz uchun nima qilamiz? Bitta var user schema deyishim mumkin yoki username deyishim mumkin, farqi yo'q. Username request.body'ni request.body'ning yoki params deyishim mumkin. Yo'q, bir daqiqa. Bitta constant o'zi olsam bo'lar ekan, bemalol farqi yo'q ekan. Yoki var. Var qilaylik, kelinglar, shuni bitta create new qilyapman. User bitta nima qilyapman? O'zgaruvchi ochib olyapman. Buni nima qilyapman? Tepadagi usersdan olyapman. Bu users nima? Bu usersni hozir ko'rasizlar. Buni ichiga kirib turib, men hozir title deb yozishim bilan title deb yoki title emas, nimasi bor edi? Name bor edi, qaranglar, name. Bu name qayerdan kelyapti? Modelsni ichiga kirganimizda qaranglar, name so'rayapti bizdan. Shuning uchun kelyapti bu tomonda. Name, nameiga nima beraylik? Nameiga xo'p, bir daqiqa. Nameiga boshida men sizlarga o'sha boshida qo'shilish uchun, misol uchun men o'zimni ismimni yozib ko'rsatib turaman, Bekzod yozdim. Undan keyin men tayyor Flutterdan turib yozishni ko'rsataman. Title, ya title bormi, yana nimasi bor edi buni? Bir daqiqa. Emaili bor ekan, to'g'ri. Emailiga misol uchun example.gmail.com va buni yana nimasi bor edi? Shunchaki title bormidi? Job bormidi yoki job? Yo'q, title bor ekan. Title bor. Title'ga misol uchun Flutter developer deb yozib qo'ydim shunchaki. Bo'ldi, mana bu endi foydalanuvchi nima qiladi? O'sha localhost.http.localhost/users ga kirgandan keyin mana bu tomonga post metodini amalga oshirsa bizda Bekzod degan bitta fayl chiqib keladi. Kelinglar, endi shuni qanday qilamiz? Bundan keyin bitta yangi request olishimiz mumkin yoki zen qilib ishlatishimiz ham mumkin. Zen qilsin. Ya'ni ma'lumot qo'shilgandan keyin nima qilsin? Uni qanday ishlatishimiz mumkin? User.name qilishimiz mumkin. Ana undan keyin user dot save qilishim mumkin. Users.save. Bu users.save degani databazani saqlagan, ya'ni kelgan ma'lumotlarni databazaga saqlab ketgan degani. Buning ichida bitta parametr keladi. Error kelishi mumkin yoki data kelishi mumkin va shuni biz olamizda bitta functionni ishlatishimiz mumkin. Agarda deyapmiz, bizda qanaqadir error chiqadigan bo'lsa, mana if agar error bo'ladigan bo'lsa, sen rest.json qilishimiz mumkin. Buning ichida errorni chiqarib olgan. Ya'ni bu nima degani? Bu qanaqadir error chiqsa, rest.json nima degani? Foydalanuvchi, ya'ni Flutterda ko'rinsa shu narsa, ya'ni API'da shu nima applicationimiz qanaqadir error ushlasa, shuni sen foydalanuvchiga ko'rsatgin. Foydalanuvchi jim turavermasin, unga response qaytargin, xato deb. Shuning uchun ishlatilyapti. Else holatda bo'lsa, ya'ni else holatda bo'ladigan bo'lsa, rest.json qilib nimani jo'natgin? Datani jo'natgin. Ya'ni kelib turgan datani bitta ko'rsatib qo'ygan demoqchimanda. Ana bu bo'ldi. Bizda ham yo'q, tayyor bo'ldi endi. Kelinglar, buni ishlatib ko'ramiz. Ishlasa qolgan metodlarni ham yozib chiqishni boshlaymiz. Buning uchun ham nima qilishimiz kerak? Bu yozgan kodlarimiz app.js faylida tanitilishi kerak. Buning uchun biz model.export qilishimiz kerak. Exportni nimaga tenglashtirishimiz kerak? Routerga. Bo'ldi mana shu narsani o'zi, router. Mana bu router faylimiz bor-ku, mana bu router. Yozgan hamma routerni ichidagi narsalar app.js ga ham tanitiladi. Shunda ishlatiladi. Endi nima qilasiz? Shunda ham tanitilib turibdi, chunki bu default tarzda kiritib qo'ygan. Qaranglar, buni qanday tanlaymiz? User router.require router.usersni chekirasan deyapti. Mana bu routerning ichida usersni tanlaysan deyapti. Bu o'zi buni express faylni o'zi nima qilgan? Avtomatik kiritib qo'ygan. Endi men shunchaki hamma narsa qaranglar tayyor turibdi bizda. Usersga kiradi. Usersga kirgandan keyin post metodini amalga oshirsa, anu databazamiz qo'shilishi mumkin bizda. Endi kelinglar bitta ishlatib ko'raylik, chiqaring. Bizda nima bo'ladi? npm start dedim. npm start va bizda databazamiz qaranglar muvaffaqiyatli ishladi. Endi men kelinglar undan oldin post metodini amalga oshirish uchun nima qilishim kerak? Menda postman dasturi bo'lishi kerak. Sizlar ham postman yuklab olishlaringiz mumkin. Internetga Google how to install postman deb yozsalaring kifoya bo'ladi. Ana undan keyin nima qilishimiz kerak? Men hozir kirib olishim kerak. Documents faylimga kiraman, install application postman ichiga kiraman, postman dasturini ochib olaman. Kelinglar sinab ko'ramiz. Va shu applicationimiz, ya'ni postman da ishladimi? Demak, Flutterda ham ishlaydi degan. Kiramiz. Hop.
Birinchi navbatda post qilib ko'ramiz. Users'ga kiramiz. Mana tayyor turibdi. User'ga kirasan deyapman. Men send'ni bosdim. Send'ni bossam, qarang menda xato turibdi chunki men nima qilmadim? Body sifatida biror narsa jo'natmadim. Adashmasam shuning uchun bo'ldi. Yo'q, localhost. Kelinglar tekshirib ko'ramiz. Boshida xato chiqmasin iloji yo'q. 404 deyapti. Ha, 404 xato beryapti. Nimadir ishlamayapti bu joyda chunki user'ga kirgan deyapman. Undan keyin user'ga router'ni ishlatgan. Bizda qanaqadir xato bor albatta. Index users'ni chekirasan. Xo'p, post qilasan. Faqat bir daqiqa, post amalga oshiryapmizmi yoki getmi? Ha, biz get amalga oshdimiz. Post qilishimiz kerak, qaranglar. Post qilaman. Mana menda qaranglar, muvaffaqiyatli datam yaratildi. Endi buni tekshirish uchun nima qilaman? Boshqa bitta oynaga o'taman, bo'sh oynaga. Sizlarda ham Studio, mana Studio 3.linux, ya'ni bu robo adashmasam robo edi, buni o'zini ham o'sha o'rnatishdi. Internetdan ko'rib olishlaring mumkin. Studio mana bu dasturni yuklab olsalaring bo'ldi. Bu dastur sizlarga MongoDB bilan ulanib, o'sha interfeys qurib berishga anaqa qiladi, yordam beradi. Hozir kirganlarimizdan keyin tushunamiz. Robo bor yoki Studio 3.t bor. Mana bu dastur. Kiramiz. Qaranglar, birinchi kirganlaringizda sizlardan o'sha database yaratish so'raydi va localhost.270.17 men connect qiling deyapman, ya'ni databasega ulangin deyapman. Qaranglar, men qaytadan refresh qilib ko'raman, user yoki users fayli keldi bizda. Kelinglar tekshirib ko'raylik, bizning dasturimiz qaysini yaratgan deganimiz bu tomonda tushiramiz. Users bizda dastur hozirga yaratgan applicationimiz databazamiz qayerga kelib tushish kerak ekan, demak users'ga ekan va collection'ni chekiramiz. Users'ning ichida ochamiz users'ni. Ochsak bizda qaranglar, menda hozir mana Flutter developer. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Qaranglar, example.gmail.com Flutter developer. Ya'ni mana bu tomonda turgan applicationimizda turgan, ishlab turgan ma'lumotlar ya'ni qayerda jo'natdiguni mana bu joyda jo'natgan, mana qaranglar, mana bu ma'lumotlar mana bu joyda ham ko'rindi bizga Bekzod example.com Flutter developer. Bo'ldi, bizda database ishladi. Endi shunchaki biz uni nima qilishimiz mumkin? Flutterdan turib qo'shishimiz mumkin. Bo'ldi, endi qolgan narsalarni o'zimiz amalga oshiramiz. Nima qilishimiz kerak? Endi biz hamma qo'shilgan ma'lumotlarni olishimiz kerak. Nima qanday olamiz? Olish uchun yana bitta root yozamiz, bo'ldi. Handlerimiz tayyor. Get qilamiz. Shunchaki get response amalga oshiramizda, uning ichida slash qoldiramiz, request amalga oshiramiz va response amalga oshiramiz, ya'ni yozamizda. Ana undan keyin void callback functionlarimizni chaqiramiz. Get amalga oshirish uchun nima qilamiz? Find data users dot deymiz, find deymiz. Ya'ni bu nima degani? Databazaga kirgin, ma'lumotlaringni olgin, ya'ni bo'sh qoldirish nima degani? Bo'ldi. Hamma ma'lumotlarni olgin degani. Agar biz title'ini uvdi deydigan bo'lsak, faqatgina title'ni olib chiqaradi, Buni sinab ko'rishlaring mumkin. Bundan keyin error kelishi mumkin yoki data kelishi mumkin. Buni nima qilamiz? Qayerga return qilamiz? Void callback sifatida. If deymiz, ya'ni xuddi o'sha sintaks ishlaydi. Agar error, xato ishlansa, sen nima qilgin? rest.json'ga xatoni olib o'tgan, ya'ni foydalanuvchiga xatoni ko'rsatgan qaytadigan. Aks holda bo'lsa, ya'ni muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'lsa, bizga datani bergan, ya'ni umumiy hamma kelgan ma'lumotlarni bizga nima qilgin? Ko'rsatgan. Bizda bo'ldi, tayyor. Kelinglar buni sinab ko'ramiz. Router'ga kirgan, router.get. 3000 portda amalga oshiryapmiz. Kiramiz. Kirib turib, mana bu joyda get turibdi. O'zi post saqlab qo'yay buni. Kiraman, nima qilaman, olib tashlaymanda bu tomondagi pezni olaman. Faqatgina get qilsak bo'ldi, bizda hozir hamma yozgan datalarimiz kelib tushadi. Qaranglar, send bosdim. Send bosganimda qaranglar, hozirgi qo'shgan email Bekzod example.com Flutter developer hammasi kelib tushdi. Endi keraklar yana bitta qo'shib ko'raman. Yana bitta qo'shib ko'rishim uchun, ya'ni bizda har xil ma'lumot ko'rinishi uchun kelinglar boshqa bir ismga o'zgartiramiz. Elio yoki mayli Elior deb deyishimiz mumkin. Example 1 yoki example2.com Flutter developer emasda backend developer deb qo'yaylik. Backend developer. Qaranglar, buni nima qilaman? Bu tomondan yana bitta qo'shib ko'raman. Qo'shdim, qaranglar, example, ya'ni muvaffaqiyatli qo'shildi. Bizda error bermadi, men muvaffaqiyatli qo'shildi. Qaytadan bizga qaranglar, ikkita data turibdi, to'g'rimi? Send bosdim. Bosganimda menda datam ikkita qo'shildi. Mana shu tariqa databazamizni to'ldirib boramiz va nima qilamiz ekan? Bemalol dastur yasashga qilsak bo'lar ekan. Full application, ya'ni backend bilan birgalikda.